Do'stlar, Minecraft ukam yo'q, to'g'ri, lekin men sizlarga qanday qilib YouTube kanal ochishni o'rgataman. Hozir YouTube'ga kirib olamiz. Mana kirdim. Kirdim. Shu yerda Beraylikchi. Uzoq yursa kerak a? Mana shu yerdagi qo'shuvni bossanglar, video chiqarsanglar bo'ladi. Mana shu yerdan qilsanglar bo'ladi. Jonli aytdan post, это qisqa video, это oddiy video. Shundan qilib olsanglar bo'ladi. Mana bu yerga kirsanglar, bu yerda nomlarni o'zgartirsanglar bo'ladi. Keyin mana ruchkaliga kiramiz. Keyin bu yerda ism, bu yerda rasm qo'yamiz. Sen baliq yeganda hech kim senga xalaqit Shuning uchun ko'rishguncha xayr. Keyin albatta like bosib obuna bo'lib qo'ying.